Assalomu alaykum. O'zbekiston telekanalida oila olami. Bugungi mavzuyimiz yangi hayot uchun, yangi O'zbekiston uchun shiori ostida nishonlanayotgan eng ulug', eng aziz bayram mustaqilligimizning 32 yilligiga bag'ishlanadi. Mavzuyimiz esa baxtli ayol deb nomlanadi. Shubhasiz bugungi kunda mamlakatimizda ayollarga bo'layotgan e'tibor, oilaga bo'layotgan e'tibor davlat siyosati darajasida. Buni barcha ayollar, barcha oilalar chin dildan chuqur his qilib turibdi. Shunday emasmi? Eng avvalo muhtaram mehmonlarimiz, mutaxassislarimiz, barchangizni studiyamizda xush ko'rdik, xush kelibsiz. Kirib kelayotgan, yaqinlashib kelayotgan eng ulug', eng aziz bayramimiz barchamizga muborak bo'lsin. Oilalarimiz olami faqatgina yaxshi mavzular bilan boyisin. Feruza opa yuqorida bugungi kunda mamlakatimizda ayollarga bo'layotgan e'tiborni, oilalarga bo'layotgan e'tiborni davlat siyosati darajasida dedik. Buning boisi nimada? Jamiyatda mana oila olami deyapmiz, ko'rsatuvimizni o'sha doimiy chiqadigan ko'rsatuvimizning nomi oila olami. Oila olamining eng katta unsurlaridan biri, ya'ni elementlaridan bu albatta shu oiladagi erkak va ayol. Lekin ayolli baxti, ayolli kayfiyati, ayolli mehri har doim o'zgacha. Nimaga? Chunki ayol farzandini dunyoga keltirganda uni psixologiyasi, chunki ayol ovqat pishirganda uni o'sha kayfiyati, hamma-hammasi o'sha oila muhitini belgilaydi. Shunday ekan, bizning mamlakatimizda har bitta oilani, mana qarang-da, hozir 36 milliondan oshib ketgan aholimizni agarda har bitta oilada 5 ta yoki 6 ta odam deb o'ylaydigan bo'lsak, tasavvur qiling, qancha million oilalar bor. Shu oilada ayol bor ekan, ayolning ruhiy holati, ayolning o'zini hayotiga qiziqishi, atrofdagi insonlarga bo'lgan munosabati tufayli shu bitta oilada baxt degan ko'rsatkich yuzaga keladi va o'sha joyda ayolning butun mehri ham, hamma-hammasi ifodalanadi. Shuning uchun ham bizning mamlakatimizda shu oilalardagi ayolni, jamiyatdagi ayolni, bu oilada beka bo'ladimi, jamiyatda qaysidir bir jabhasida ishlaydigan xodimi bo'ladimi, kim bo'lishdan qat'iy nazar ularni o'sha maqomi yuqori darajada olib kelinadi, chunki unga juda ko'p shu oiladagi insonlar bog'langandek. Albatta. Turmush o'rtog'idan tortib farzandlarigacha, nabiralarigacha, qo'ni-qo'shnilar bilan bo'lgan munosabatgacha, uni kayfiyati nafaqat shu oilasi uchun, balki jamiyat uchun, ishlaydigan jamoasi uchun, shogirdlari uchun juda ham kerak va shuning uchun ayolni qaraydigan bo'lsak, biz faqatgina ayol deb qaramaymiz. Uni har xil rakursda, har xil rollarda ko'ramiz. O'sha ayolni ona sifatida, ayolni bujon sifatida, ayolni bir rahbar sifatida yoki xodima sifatida. Shuning uchun ham bizni hozirgi yangi O'zbekistonimizda qaraydigan bo'lsak, yangi hayotimizni sifatini belgilashda har bitta ayolni juda katta ulkan hissasi bor. U tadbirkor bo'ladimi, u o'qituvchi bo'ladimi, u oiladagi beka bo'ladimi, farqi yo'q. Ana shuning uchun ham bizning mamlakatimizda boshqa davlatlardan qat'iy nazar, boshqa davlatlardan o'laroq, undan farqli o'laroq ayol masalasiga. Endi mana shu yerda hozir imomimiz ham o'tiribdilar-ku, ular endi bizani diniy tomondan bizani o'sha e'tiqod qiladigan islom dinimiz nuqtai nazaridan aytib beradilar. Lekin men ijtimoiy va psixologik jihatdan aytmoqchimanki, ayolni har qanday ayolni kayfiyati nafaqat o'zini, balki atrofidagilarga balki bir nur bo'lib va qanaqadir nima deydi, shunaqa narsa borki, tarqaluvchi yog'du bo'lib o'tadi. Shuning uchun ham bizni qaysi prezidentimizdan chiqarilgan o'sha farmonni qaraymizmi, qarorni ko'ramizmi? Mana 1-moyda qabul qilingan, shu yil 1-moyda qabul qilingan konstitutsiyani qaraymizmi? Bu joyda ayollar markazi, ayollar masalasi markaziy o'rinda turganini ko'ramiz. Bu o'z navbatidan har bir ayolni
o'zini shu jamiyatda o'rni borligini, qanaqadir aytadigan so'zi borligini, bajaradigan ishi orqali nafaqat o'zini oilasini ruhan madad bo'lishi, balki jamiyatda ham o'zini o'rniga ega bo'layotganini ko'rishimiz mumkin. Mana yaqinda o'zingizga ma'lum, yaqindagina shu imtihonlar bo'ldi oliy ta'limga. Lekin aksariyat ko'p qizlarimizga, demak, ularni kelgusida ziyoli bo'lishlari uchun ham aynan bizning mamlakatimizda kvotalarni ajratilganligi, magistraturaga bepul o'sha qaratilishi, bular hammasi bu demak ayollarni ilmli qilish, ma'rifatli qilish, ularni tarbiyasi, ularni o'zini ibratini katta darajaga olib kelishiga ishonishadi. Jamiyatimiz, bizani muhtaram prezidentimiz ishonadilar. O'sha ayollarni siyosatini, oila siyosatini yuqoriga qo'yishlari bu bizga berilayotgan katta bir ishonchni ve bizde ise madadını ko'rsatadi. Doğru. Bu haqda gapiramiz desek Feruza opa, Mukarram opa, ko'rsatuvni vaqti. Bitta ko'rsatuv tugul, ikkita uchta ko'rsatuvni vaqti yetmaydi. Ko'rsatuv davomida hali bunga yana qaytamiz. Bitta fikringizni men ham ko'p o'ylayman-da. Aytdingiz, boshqa bir mamlakatda bunday sharoit, bunday e'tibor ayolga bo'lmasa kerak. Men ham Dilfuza opa shunday fikrdaman. Mana siz bugungi kunda xorijda istiqomat qilayotgan o'zbek ayolisiz va sizda solishtirish imkoniyati kengroq. Qanday fikr bildirasiz Feruza opaning yuqorida aytgan gaplariga? Aynan bizning mamlakatimizda boshqa mamlakatlarga nisbatan ayollarga bo'layotgan e'tibor borasida nima fikrdasiz? Juda ham chiroyli so'zlarni ta'riflab o'tdilar Feruza opa. Haqiqatda ayol bu nozik xilqat bo'lishi bilan birga juda ham bir katta bir olam. Agar bu haqida qancha gapiradigan bo'lsak, soatlab, hattoki kunlab ham bemalol gapirish mumkin. Ayol bu butun borliq, ayol bu jamiyat. Shunday ekan, agar xalqaro miqyosda solishtiradigan bo'lsak, men bir tarixchi sifatida, sharshunos sifatida shuni aytmoqchi edimki, haqiqatda bizning yurtimizda ayollar juda ham qadrlanadi. Agar tarixiy nuqtai nazardan olib qaraydigan bo'lsak, masalan, Xitoy davlatini olib qaraydigan bo'lsak, ularda ayollarga nisbatan qisman sal pastroq nazar bilan qaraladi. Qachonki qizlar biror joyga kelin bo'lgandan keyin, ular o'g'il farzand ko'rmaguncha ularni mavqei o'sha oilada juda ham past tutiladi. Qachonki ular o'g'il farzand ko'rgandan keyingina ular, ya'ni o'sha biron bir gapirish huquqiga, ya'ni o'ziga yarasha mavqega ega bo'ladilar. Yoki bo'lmasam Koreya, Janubiy Koreya miqyosida oladigan bo'lsak, ayol va erkak bitta kasbda, bitta sohada ishlaydigan bo'lsa, ularni ikkalovligi ham erkak va ayol bir xil vazifani bajaradi, bir xil ish soatida ishlashadi, lekin ish daromadlari, ya'ni oylik daromadlari, maoshlari bir-biridan farq qiladi. Ya'niki, xuddi shu vazifani, xuddi shu soatlarda bajarilgan erkaklarga ko'proq to'lanadi va ayollarga esa kamroq to'lanadi. Demak, agar davlatlar miqyosida ko'rib chiqadigan bo'lsak, buni faqatgina solishtirish maqsadida ko'rilyapti, ya'ni tanqidiy emas. Demak, haqiqatda bizni davlatimiz tomonidan ayollarga, xotin-qizlarga bo'layotgan e'tibor juda ham katta. Endi Amerika miqyosida oladigan bo'lsak, Amerika miqyosida erkaklar va ayollar tenderligi, ya'ni teng huquqligi teng oboriladi. Masalan, ular bir xil vazifani bajarishadi, bir xil soatlarda ishlashadi va bir xil maoshga ega bo'ladilar. Demak, buni biz albatta har bir davlatning, millatning o'ziga yarasha kelib chiqish, etnik tarixi bor, har bir rivojlanish tarixi bor. Shuning uchun bunga men faqatgina qiyosiy tahlil sifatidagina sanab o'tdim bu narsalarni. Demak, Amerikada esa bu narsa ayollarga teng qaraladi. Endi solishtiradigan bo'lsak, hozirgi kunda juda ham to'g'ri fikrni aytdingiz, har qancha chiroyli ta'riflashimiz mumkin. Lekin afsuski, hozirgi kunda shu o'zimizni O'zbekistonimizda ham oilalarda to'g'ri Dilfuza opa bunga birozdan so'ng
Albatta to'xtalamiz. Bu bizning rejamizda bor, ko'rsatuv rejasida bor. Undan oldin esa dinimizda ayolga munosabat qanday ekanligini bilmoqchimiz. Sahobiddin aka. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdu va shukru lillah va salatu va salam ala rasulillah. Yana bir bor assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Demak, ko'rsatuvga kirishda mavzuni baxtli ayol deb nomlanganini bildik. Ayol baxtli va baxtiyor bo'lishga majbur. Nima uchun? Chunki baxtli odamgina farzandini baxtli qila oladi, atrofidagilarni baxtli qila oladi. Ayollar arab tilida niso deb nomlanadi. Niso degani ayollar degani. Mo'min musulmonlarning dasturi bo'lgan, Alloh taoloning kalomi bo'lgan Qur'onning 4-chi surasi bevosita ayollar deb nomlanadi. Undan avval tartib bo'yicha qo'yilgan sura Maida, dasturxon, ya'ni Alloh taoloning butun insoniyatga bergan ne'matlari bamisoli bir dasturxon bo'lsa, undan keyingi sura Niso, ayollar surasi. Undan keyingi sura Oli Imron, Imron oilasi surasi sifatida turadi. Niso surasi 92-chi bo'lib nozil bo'lgan. Niso surasi qariyb 2 pora, ya'ni Qur'oni Karim to'lig'icha 30 poradan iborat bo'lsa, Niso surasi qariyb 2 pora hisoblanadi. Niso surasida hattoki nainki oila, ayollar, farzand tarbiyasi, balki oilaning barcha vazifalari, hattoki meros masalalariga qadar yoritilgan. Ayollar tabiiy ravishda bugungi hayotimizga tamsil sifatida qarasak, masalan, o'rtada bir tushunmovchilik bo'lib qoldi er-xotin o'rtasida. Ayolning birgina tabassumi shar'iy nikohda bo'lgan eri bilan bo'lgan munosabatini tiklashga xizmat qiladi. Birgina tabassumni o'zi. Qarang, qanday? Qanday darajada quvvatga, kuchga ega. Ayol kishi hidni mushkdan oladi. Ya'ni hidlanishlik, ya'ni o'zidan muattar hid taratib hammani shod eta olishlik. Ayol kishi baxtli bo'lganidan shodlanish kerak emas, balki baxtli bo'lishi uchun shodlanish kerak. Baxtli bo'lishi uchun tabassumlanish kerak. Ayol kishi islomda oiladagi tarbiyaning tayanchi, mahzani, manhaji hisoblanadi. Qachonki ayol baxtli bo'lar ekan, u ayoldan tarbiya topadigan farzandlar baxtli, komil, tarbiyasi yetuk bo'la oladi. Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamni ayollar bobidagi hamma deyarli hadislarini oladigan bo'lsak, ayolni shariatda, islomda, mo'min musulmonlar yashaydigan jamiyatda qadrlanishligiga ishora bor. Masalan, bir misol. Payg'ambarimiz alayhi salatu va sallam aytdilar: "Sizlarni yaxshilaringiz bevosita erkaklar jamoasida turib aytdilar. Sizlarning yaxshilaringiz ayollariga yaxshi bo'lganlardir." Ya'ni ayolni baxtli qila olganlardir. Bundan anglanadiki, ayol kishi baxtsiz bo'lishi islomda mumkin emas degani. Yoki yana bir hadis muboraklari. Tuya mingan ayollarning eng yaxshilari dedilar. Tuya mingan degandan murod arablar, odatda arablar tuya minishadi. Tuya mingan ayollarning eng yaxshilari Quraysh qabilasining ayollaridir. U degani Quraysh qabilasining ayollari yaxshi, baxtiyor, qolganlar yo'q, unda emas. Islomning uslubi shundayki, avval payg'ambarimiz o'z qabilalari, atroflaridan boshlab tamsil qilib, keyin butun dunyoga ta'sir o'tkazdilar. Xuddi shuningdek, demak, tuya mingan ayollarning yaxshilari Qurayshning ayollaridir dedilar. Ularning yaxshiliklari nimada? Farzandlariga mehribon bo'ladi dedilar. Ayol agar baxtli bo'lsa farzandiga mehribon bo'ladi. Xo'p, endi shu hadisi taxtida ulamolar sharhlashadi. Ayollarga mehribon, ayollar farzandlariga mehribon bo'ladi degan nima degani? Hamma ayol ham farzandiga mehribon bo'ladi. Yaxshi ko'radi. Yaxshi ko'radi, lekin ayol vaqtiki kelganda baxtsiz his qilganda o'zini, jahli chiqganda, g'azabi qo'ziganda bolani undoq bugur, bundoq bugur deb qo'yadi. Mana shu vaqtda bolani taqdiri bichilib qoladi. Shu ma'noda payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam aytdilarki, shu Quraysh qabilasining ayollarining yaxshilik jihati farzandlariga mehribon bo'ladilar va erlarini, turmush o'rtoqlarini, oilalarini, ro'zg'orlaridagi narsalarga mahkam bo'ladilar.
mustahkem bo'ladilar dedilar. Bu bunday hadislarni timsoli juda ham ko'p. Ammo hammasini olib o'qib xulosasini o'rganadigan bo'lsangiz, bitta xulosa keladi. U ham bo'lsa mu'min musulmon jamiyatida, dinimizda ayol baxtli bo'lishga haqli emas, majbur. Mana shu gapingiz, mana shu jumla barcha ayollarni qulog'iga xush yoqdi-da. Chunki hech bir ayol baxtsiz bo'lishni xohlamaydi. Hamma ayol baxtga cho'milib, to'la-to'kis yashashni xohlaydi. Bugun mana shunday ayol, baxtli ayollar haqida suhbatlashmoqchimiz. Aynan mana shu sohada yetuk mutaxassislarni taklif qilganmiz. Yana bir mutaxassisimiz safimizga qo'shildilar. Zamiraxon, assalomu alaykum, xush kelibsiz. Ayollar psixologi, bulardan ham hali eshitamiz. Ayol qanday qilsa baxtli bo'ladi? Baxt timsoli nima aslida ayol uchun? Undan oldin Mukarrampajon, sizga bir savol bermoqchiman. Efirdan oldin suhbatlashganimizda mavzu nomini bilganingizdan keyin menga atab qo'yilgan ekan bu mavzu nomi. Baxtli ayol mana menman-da deb ishonch bilan aytdingiz. Hech bir ayolni baxtiga ko'z tegmasin. Nimaga asoslanib bunday dedingiz? Avvalambor shu aynan shu ko'rsatuvga taklif qilganingizlar uchun rahmat. Sizga rahmat. Chunki haqiqatda mavzu qanaqa deganimda baxtli ayol deganda demak man ekan deb boruvchi dedim haqiqatda. Bilasizmi nimaga? Chunki hozir zamonaviy nuqtai nazaridan Firuzaxon gapirganlarida ham hammasi aytganlari ko'zim oldidan o'tdi. Domlamiz aytganlarida o'zim emas, onamning hayotlari ko'zim oldidan o'tdi. O'shaning uchun ikki og'iz men onamlar haqida aytmoqchimanki, juda ham o'qimishli ayol edilar. Arab imlosida, lotin imlosida, oxiri kiril imlosini ham o'rganib o'qirdilar-da bizga kelib mahallamizni agitator ayoli siz oyijon qani bugun nimalar bo'ldi deb hamma quloq solib o'tirardik. Endi o'sha vaqtda nimagadir juda tez-tez kelib qanaqadir ro'yxatlarga olib yurishardi. Men yosh bolaman. Bir kuni ro'yxatga kelishdi, yozib ketishdi, kim qatta ishlaydi, nima qiladi deb oyimlarni to'g'rilariga savatsiz uy bekasi deb yozib ketishdi. Kirgandan keyin oyimlar aytdilarki, savatsiz ham bo'lib qoldim, Xudoga shukr dedilar. Aman shuncha kitoblarni o'qisam, shuncha nima qilsam, o'sha jadid maktabini bitirmaganman deyi. Shuning uchun savatsiz deb yozishdi dedilar. Endi ayolni savodli bo'lgani bu juda katta baxt. Haqiqatda o'qidik, institutni bitirdim, o'qituvchi bo'lib keldim. Bizani sohamiz amaliy matematika, ko'proq qizlar o'qishga kirardi. O'qishlar ko'p yaxshi bitirgan qizlarim ham bor edi-da. Ma'lum bir sabab bilan mana Firuza aytadilar, ko'plari ishlamay ham ketdi. Chunki oila, bola chaqa degandek o'shanga nisbatan men shunday qarab aytamanda, avvalambor onamdan shuncha ta'lim oldim. Otamdan o'sha islom asoslarini eshitib, bu hozirgi aytayotgan ta'limni bilib katta bo'ldim. Ikkinchidan o'zim o'qituvchilik yo'lini tanlab yanglishmabman. Har bir narsani men haligacha kitob bilan solishtirib, kitobdan so'rab qarab yuraman-da. Shu mavzuni eshitgandan keyin baxt o'zi nima degan o'zbek imlosi lug'atidan qidirdim. Baxt. Baxt bu hayotdan mamnunlik holati, mutlaq mamnunlik holati deyilgan. Endi men o'ylanib qoldim, mutlaq mamnun bo'la oladimi inson? Mutlaq mamnunlik emas.
Men şunge hakkım var yetişke çünkü men yaşayıp 80'dan öttüm. Kança kança benim okuyucularım, kança kança kolumda bitirgen nimeler. Bilesin mi, oşa vakti Rus dili de ders verardik. Firuze benim hazır ettim, birinci böyle bitirgen talebelerimden. Kupları vilayetleden kegen Rus dili de düşünüşmezdi. Keyin men aytardim ki darsdan keyin qolinglar, kelinglar, men sizlarga o'zbek tilida o'qib beraman dedim. Qolgan darsga o'zbek tilida o'qib berishimga menga hech kim to'lamasdi pul. Shunda ham shunaqangi tirishib o'qishardiki, nekigin men aytardim, mana shu baxt bo'lsa kerakdi, chunki kimgadir nimanidir o'rgatsangizdi, uni ko'zida haligi bilim olishdagi shodlikni ko'rish. Bitta kichkina misol aytmoqchiman. Bundan bir 15 yil burun. Ertalab nimagadir kayfiyatim yomon bo'lib uyg'ondim, qaqadir shoshvoman, avtobus kutib turibman. Men istagan avtobus kelmayapti, bir avtobus keldi. Hech odam nimadir deyishyapti, men ularga qaramayman. Keyin kimdir menga aytdi, sizga, sizga gapirishyapti dedi. Qarasam bir ayol sochlari oppoq oqargan. Opa, men sizda o'qiganman. Zich odam tushib ket, tushishga harakat qilyapti, tusha olmayapti. Men sizda o'qiganman. Shunaqa dedi-yu ko'zim oldida 20 yosh, 21 yosh o'sha yosh qiz ko'z oldimda gavdalandi. Tanidim deganimcha avtobus ketib qoldi. Bilasizmi? Shunaqangi haligi yomon kayfiyatim qaqa ketdi, bilmayman. Oftob charaxlab turibdi. Bir shunday kechgacha uyga zo'rg'a yetib keldim. Yetib keldim deb men aytdim ki, men juda yaxshi kasb tanlagan ekanman. Chunki bitta odam shunaqa tiqilinch avtobusda voy anu kishi meni domlamadi, bizani ham domla deyishardi o'sha vaqtda. Deb o'tib ketsa bo'lardi. Avtobusdan tushishga harakat qilyapti, tusha olmayapti. Hamma men tanidim derazada o'tirganlar, yetinglar, yetinglar tanidim deyman. Mana bir og'iz so'z. Mana shu keyin aytdimki, haqiqatda hayotdan mamnun bo'lgan holatlardan tuzilar ekan baxt. Mana shu holat bir marta emas, juda ko'p marta menda bo'ladi. Har bir qo'limda o'qigan talaba qizlarim qo'ng'iroq qilishsa, Men bunday ishlarim bo'lyapti desa yoki biror narsani so'rashsa hamma vaqt aytamanki, demak, baxtni yana bir qismi shundan iborat ekanki, har bir ayol oila, bola chaqadan tashqari o'zi xohlagan kasbni tanlash kerak ekan. Shunday bo'lsinki, bu kasb ishdi bo'lsa ham, ishdan ketgandan keyin ham uni hech qachon tark etmasin. U mana shu kasbi bilan yashasin, kasbidan rohatlansin, tikuvchi chiroyli qilib kiyimlar tikib bersin, bichuvchi chiroyli bichib bersin va hokazo va hokazo. Mana shu gaplaringiz, so'zlaringizdan juda ko'plab savollar xayolimga kelyapti. Ko'rsatuv davomida albatta har bittasiga javob topishga harakat qilamiz. Siz masalan Dilfuzapadan xorij bilan o'zimizda ayollarga bo'layotgan e'tiborni solishtirish imkoniyati bo'lsa, sizda masalan oldingi davrlarda ayolga qanday e'tibor bo'lgan mamlakatimizda bugungi kunda qanday o'qituvchilik sohasini gapirdingiz, bugungi kunda o'qituvchilarga bo'layotgan, ayol o'qituvchilarga bo'layotgan e'tiborni o'zi bir mavzu va bitta gapni aytdingiz va bu haqiqat inson chindan ham oilasidan va kasbidan mamnun bo'lsa, u o'zini chindan ham baxtiyor his qiladi. Ham yana bir gapingiz, inson mamnunlikni his qilish kerak deyapsiz. Bugungi kundagi davlatimizni siyosatini avvalida turadigan holatlardan biri ham inson mamnun bo'lib yashasin, hayotdan mamnun bo'lib, ko'ngli to'q bo'lib yashasin degan. Har bitta fikringiz, har biri bir savol demoqchiman Mukarram opa. Rano opa, ayolga bo'layotgan e'tibor, g'amxo'rlik haqida ko'rsatuvni avvalidanoq jo'shib, iftixor bilan gapiryapmiz. Mahalladagi ayollarning kayfiyati qanday? Mana shu g'amxo'rlikdan, mana shu e'tibordan, e'tirofdan. Shahloxon, mana
opalarimizdan chiroyli gaplarni eshitdik. Haqiqatdan ayol qachon baxtli bo'ladi? U to'laqonli baxtli bo'lish huquqiga ega ekan. Mana diniy tomondan ham aytdilar. Majbur ekan hatto. Majbur ekan hatto. Bugungi kunda men buni nima deydi? Bemalol ayta olaman. Bizning yurtimizda ayolga bo'lgan munosabat, ayolga bo'lgan e'tibor, mana shu ayolga bo'lgan ana shu imkoniyatlarning keng ochilishi bugungi kundagi ayollarimizni har tomonlama baxtli bo'lishlarini majbur deb o'ylayman-da. Sababi mana har kuni bunday imkoniyatlarda ayol baxtli bo'lishga majbur. Albatta, albatta. Baxt tushunchasi o'zi juda ham bir keng tushuncha. Hamma o'zicha bir kunini, bir daqiqasini yoki bir holatini men baxtliman deb ayta olsa, demak u baxtli ayol hisoblanadi. Hozirgi kunda mana xotin-qizlarga hozir yana aytdim, e'tiborni prezidentimiz tomonidan, davlatimiz tomonidan juda katta bir imkoniyatlarni ochilishini aytishim mumkin. Mahallada xotin-qizlarni ijtimoiy qo'llab-quvvatlash, ularni bandligini ta'minlash yoki bo'lmasa kasb-hunarga o'qitish borasida uy joylarini ta'mirlab berish, sog'lig'ini tiklash borasida va hokazo keng qamrovli ishlar amalga oshirilyaptiki, har bitta ayolimiz e'tibordan chetda qolmayapti. Bu ham mana shu yurtimizda ayollarga bo'lgan e'tibor va shu ayolni baxtli bo'lib yashashiga bo'lgan imkoniyat deb o'ylayman. Mana men o'zim uyimdan ishxonaga chiqarkanman. Ayolimda nechta ayollarim bilan har kuni ko'rishaman. Bir kun oldin suhbat qilgan ayolimni muammosini o'rganib, shu muammoni qanaqa hal qilinishi bo'yicha o'zim kuchim yetmasa, bilimim yetmasa, mutaxassisga murojaat qilaman yoki bo'lmasa maslahatlashaman. De ertasiga ana shu ayolimga shu muammosini hal qilishda yoki bo'lmasa shu holatdan, shu vaziyatdan, uydagi holatdan chiqib ketishda ozgina bo'lsa ham ko'mak berib keyin aytaman, shuni baxtli qila oldimmi? Shu bugun shu kichkina bo'lsa ham muammosini hal qilgandan keyin shu ayol avvalo o'zidan, bizadan, qolaversa jamiyatdan rozi bo'ldimi degan savol tug'iladi har doim. Shunaqa kasbda, shunaqangi sohada ishlayotgan ekanmiz, mana hozir opamiz aytganlaridek bunaqa baxtli insonlarni ko'rsangiz yoki biror insonni baxtli bo'lishiga ozgina bo'lsa ham hissangizni qo'shsangiz, siz ham baxtli inson hisoblanasiz. Shuning uchun mana bugun davrada mahallamdan kelgan ayollarim ham o'tirishdi. Qay bir tomondandir shularga imkoniyat yoki imtiyozlardan foydalanib yordam bera oldikki, hozirgi kunda ular baxtli ayol bo'lib o'tirishdi. Albatta, har bittalaridan fikrlarini so'rashga harakat qilamiz. Tadbirkor opalarimiz bor, o'qituvchi, turli xil sohadagi faol ayollarimiz yig'ilishgan bugun studiyamizda. Har bittalardan fikr so'raymiz. Zamiraxondan undan oldim bitta narsani so'ramoqchiman. Ayollar psixologi sifatida nima deysiz? Ayol baxtli bo'lishi uchun nima kerak? Qachon ayol o'zini baxtli his qiladi? Ayol kishi qachon o'zini baxtli his qiladi? Aslida hozir yuqorida aytib o'tganlardek, kichkina narsadan ham baxtli his qilishi mumkin. Ayolni baxtli bo'lish uchun aslida ko'p narsa kerak bo'lmasligi mumkin va shu bilan birgalikda ba'zi insonlarga esa ko'proq narsalar kerak bo'lishi mumkin. O'sha sababdan ham hammaning baxt o'lchovi har xil. Bu birinchidan, ikkinchidan baxtli bo'lish ayol o'zini baxtli his qilishi, o'zini baxtli ayoldek his qilishida birinchisi ichki motivatsiyasi bo'lishi kerak. Baxtli yashashga bo'lgan xohishi, istagi, haqiqatdan ham baxtli yashashni xohlashi kerak. Bilasiz, ayrim ayollarimiz oilada mayda-chuyda ginalarni izlab, turli sabablar qidirib, urush-janjallarga o'zlari asos sabab qidirishadi. Bu degani ularning ichki motivatsiya yetishmaydi baxtli yashashi uchun. İçki motivatsiya bo'lgan taqdirda, ya'ni ki baxtli yashashi uchun xohish bo'lganda esa tashqi motivatsiya ham kamlik qilmaydi. Ya'ni ki bunda turmush o'rtog'ini qo'llab-quvvatlashi, qaynota-qaynonaning yaxshi munosabati, farzandlarini
onasini tushunishi, ya'ni ikki tomonlama bo'lgan vaqtida ayol haqiqatdan da o'zini baxtli va shu bilan birgalikda xotirjam his qilishi boshlaydi. Chunki baxtli bo'lishni xohlayman deydi-da juda ko'p ayollar murojaat qilishadi. Men baxtli bo'lishni xohlayman, lekin mana tushunmaydigan turmush o'rtog'im bor yoki tushunmaydigan oilada yashayman, biron bir narsa qilmoqchi bo'lsam qo'llab-quvvatlashmaydi dedi. Bu demoqchimanki, agar shu narsa ikki tomonlama bo'lsa, ham o'zida ichki xohishi va tashqi tarafdan qo'llab-quvvatlashlar bo'lsa, baxtli hayot uchun harakat bo'lsa, menimcha ayol o'zini to'laqonli baxtli his qilishi boshlaydi. Tushunarli, demak, unchalik ham ko'p narsa kerak emas ekan Feruzapa va yuqoridagi savolga qaytmoqchiman. O'zingiz gap boshlab qo'ygan fikrga Dilfuzapa, sekin-sekin shunga yetib kelyapmiz-da. Har bir ayol, adashmasam, har bitta ayol eng avvalo oilada o'zini baxtli his qilsa, to'la-to'kis baxtliman deb baralla ayta oladi Feruzapa. Jamiyatimizda to'g'ri 100% ayollar uchun sharoitlar yaratilgan, yaratilishda davom etmoqda. Lekin ba'zi bir oilalarda, hamma oilalarda ham demaymiz, ba'zi bir oilalarda nima uchundir Zamiraxon aytgan ikkinchi qadam tashlanmaydi. Aynan mana shu savolimga ham solishtirish orqali javob bersangiz. Demak, boy aytib o'tganimizdek, ayol haqiqatda bir go'zal xilqat bo'lish bilan birgalikda juda ham katta kuch bu aslida. Chunki bitta ayol ona, opa singil, farzand juda ko'p maqomlarga ega bo'lgan. Mukarampam juda ham to'g'ri gap aytdilar. Men ayta olamanki, masalan, baxtli ayol bo'lish mumkin, lekin mukammalroq bo'lgan baxt yoshi katta ayollarimizda deb bilaman. Chunki ular baxtga bir kunda yoki qisqa bir muddatda erishilmaydi. Baxt bu zinapoyaga o'xshagan narsa. Siz turmush qurib ayol bo'lasizki va turmushni shirin tashvishlarini ko'ra boshlaysizki, asta-sekin baxt nima ekanligini tuyib borasiz. Farzandli bo'lasiz, ona baxtini tuyasiz. Vaqt kelib, farzandlaringiz ulg'ayadi, ularni baxtini, kamolini ko'rib xursand bo'lasiz, ularni yutuqlarini ko'rib. Haqiqatda biz bugungi davramizda Mukarram opani timsol qilib ola olamiz. Chunki bular haqiqatda ham mukammal baxtga ega bo'lgan ayol hisoblanadilar, chunki ular ona, o'zlarini ota-onalariga farzand, nabiralarini suyukli buvijoni va xalqimizning ardog'idagi olima ayollarimizdan. Mana endi shuni qaraydigan bo'lsak, ustozlari juda ham to'g'ri. Demak, ayol juda yillar mobaynida, ko'p yillar mobaynida bu bosqichlarni bosib o'tar ekan. Nima uchun baxtli qiz demayapmiz? Chunki qiz bola turmush qurib, ayollikka qadam qo'ygandan keyin asta-sekin hayotini bitta oiladan ikkinchi oilaga o'tib boshlaganidagina tushuna boshlaydi. U oilasida qanchalik ardoqlangan, suyukli bo'lgan qiz bo'lganligini e'zozlangan otasi uchun, ota-onalari, aka-ukalari uchun qanchalik bir ardoqli farzand bo'lganligini his qila boshlaydi. Ana shu darajada sekin-sekin zinama-zina asta bosqichma-bosqich bu bosqichlardan ko'tarilib, mukammal baxtli ayol darajasiga yetadi. Ana endi bu darajada farzand tarbiyasi boya aytib o'tdilar, juda ham chiroyli islom dinimizda ham etilgan. Demak, baxtli ona ayolni, baxtli ayol demak farzandlarini juda chiroyli tarbiyalay oladi. Lekin boya aytib o'tganingizdek, hayot past va balandliklardan iborat bo'lganidek, u hamma oilalarimiz ham bir tekisda emas. Boya aytib o'tganingizdek, o'zimizni O'zbekiston bo'ladimi yoki chet el miqyosida, chet davlatlar miqyosida olamizmi? O'zimizni o'zbeklar orasida afsuski hozirgi kunda mana shunaqa ayollarimizga past nazar bilan, ayniqsa kelinlarimizga, ya'ni
bir xonadondan ikkinchi xonadonga kelin bo'lib kelgan qizlarimizga, kelinlarimizga past nazar bilan yoki boshqacha nazar bilan qarash tufayli juda ko'p hozirgi kunda oilalarda mutanosibliklarni buzilishi, farzandlarni noto'g'ri tarbiyalash holatlari yuzaga kelmoqda. Endi farzand masalan baxtli bo'lishi uchun shu qizlar ham masalan oilada to'g'ri tarbiya topgan bo'lishi kerak. Birinchi o'rinda chiroyli tarbiya. Chunki ta'lim tarbiya deyiladi. Ta'lim berish orqali ularga tarbiya ham beriladi. Bizda aytiladiki, qizlarimizga masalan o'g'il bola bo'lsa, hozirgi kunda bu narsa ancha odamlar tushunib, bu narsa cheklanib qolgan, lekin ba'zi bir oilalarda saqlanib qolgan qiz bola o'qib bizga ilm olib nimaga ham erishardi. Bu mana shu joyda biz juda katta xatolikka yo'l qo'yamiz. Bu hamma emas, ba'zi oilalarimiz. Albatta, ba'zi bir. Aslida aytiladiki, bittagina masalan o'g'ilga ta'lim bersa, bu naslga demak ta'lim berilibdi deyiladi. Agar ayolga ta'lim berilsa, bu millatga ta'lim berilibdi deyiladi. Chunki bittagina oila jamiyatning yechekasi, ya'ni kichkina jamiyat ichidagi jamiyatcha hisoblanadi. Har bir oila o'zi bilgan va bilmagan holatda mana shu ijtimoiy jamiyatimizga biz farzandlarni o'stirib tarbiyalab beramiz. U o'g'il bo'ladimi, qiz bo'ladimi? Bu bizni chiroyli qilib aytadigan bo'lsangiz, bu mahsulotlarimiz, bizni mehnat mahsulotlarimiz, qanchalik umrimiz, bilimimiz, barcha jarayonlarimizni sarflagan umrimiz natijasi bo'ladi. Ya'ni farzand ulg'aygandan keyin o'sha oilani yo faxriga aylanadi, yo aksincha holatga aylanadi. Demak, ana endi oilada erkakki vazifasi asosiy ustun bo'lish, uni ijtimoiy ta'minlab qo'yish, diniy tomondan olasizmi, psixologik tomondan olasizmi, demak, erkakki o'z alohida o'rni va roli bor. Lekin mana shu joyda juda ham katta ayollarning roli katta. Men shu o'rinda aytib ketmoqchi edim. Yaponiyada bir shunaqa bir odat bor ekanki, kelin tanlashayotganda albatta o'qigan qizlarga ya'ni sovchi bo'lishadi. Ha, sovchi bo'lib shuni uylanishga harakat qilishar ekan. Shunda bir yigitga savol berishdi. Bu ilmiy ommabop nimalarda ham ko'rsatilgan edi. Filmlarda savol berishadi. Masalan, o'zingiz o'qimagan bo'lsangiz, nima uchun umr yo'ldoshlikka ilmli, ya'ni ta'lim olgan ilmli qizni tanlayapsiz? Ikkala qiz ham bir xil vazifani bajaradi. Farzand dunyoga keltiradi. Bu ham, ya'ni uy yumushlarini bajaradi. Lekin farqi nimada deganda, bu mening naslimni davom ettiradi degan ekan. Men butun naslimni, farzandlarimni, butun borlig'imni men shunga ishonib topshiraman. U birinchidan 9 oy buni ona bo'lib yuragi ostida ko'tarib yuradi. Ana endi dunyoga keltirgandan keyin esa butun umr uni tarbiyalab o'tadi degan ekan. Demak, bu o'rinda biz qizlarimizga bundan ko'rinib turibdiki, boya siz aytgandek davlatlarni solishtirishda boya yana qaytarib aytaman, qiyosiy tahlil sifatida olamiz. Har bir narsada demak qizlarimizga ko'proq urg'u berib, ta'limni, tarbiyani va biror bir mutaxassislikni albatta o'rgatib yo'naltirishimiz kerak ekan. Bu borada mamlakatimiz ayollarga bo'layotgan e'tiborni juda kuchaytirgan, hammamiz bilamiz, hech birimizga sir emas. Faqatgina ba'zi bir oilalarda qolgan gap bor ekan. Xolos, hozir reklamadan so'ng albatta yana bu mavzuga qaytamiz va malakali mutaxassislarimizdan kerakli taklif va tavsiyalarni olamiz. Hozir bizda qisqacha reklama, bizdan uzoqlashmang. Muhtaram teletomoshabinlar, qisqacha reklama vaqti tugadi. Biz va yana bajonidil jonli efirga qaytdik, chunki bugungi mavzu juda ham chiroyli mavzu. Studiyamizga yig'ilgan ayollar singari, demak, eng aziz, eng ulug' bayramimiz mustaqilligimizning 32 yilligiga bag'ishlanadi va baxtli ayol deb nomlanadi.
baxtli ayollar haqida, ayollarning baxti haqida suhbatlashayotgan edik. Tanaffus paytida studiyada o'tirgan barcha opalar men o'zimni baxtim haqida gapirishni xohlayman. Jamiyatdan topgan baxtim haqida so'zlashni xohlayman. Mendagi imkoniyat haqida gapirishni xohlayman. Deyishyapti, marhamat, har bittalari o'zlarini bir baxtlari haqida, jamiyatimiz yaratgan, oilalardan topayotgan baxtlari haqida bajondil tinglaymiz. Undan oldin Dilfuza opani fikrlariga qo'shimcha fikrim bor deganingiz. Marhamat, Mukarram opa. Dilfuzaxon, menga juda chiroyli bir kechagina xursandlik o'qiganimni eslatdingiz-da. Haqiqatan mana shu qizlarga bo'lgan munosabat, hozir qizlarga nisbatan o'qishga kirishdagi berilayotgan har xil yordam, boshqa-boshqa men o'qiganim shu oilani otasi bilan bir marta tanishib gaplashib qolgan edim. Sanjar aka Yusupov 3ta egizak qiz. Fatima, Zuhra, Zahra. Uchalasi ham mana shu ekzamenlardan, imtihonlardan o'tib davlat granti asosida institutga kirishgan. Bilasizmi, ularni oilasida nima bo'ldi bilmayman, lekin bizani oilada shunaqa bayram bo'ldiki, chunki bu 3 qiz bir-biridan chiroyli, uchalasi onsonli bilan bo'lgani yo'q. Ona aytayapti, bu onsonli bilan kelgani yo'q. Qancha bular tayyorlanishgan, boshqa, lekin uchalasi bir-biridan kam bo'lmay oliygohlarga kirishsa-da davlat granti asosida. Shuning uchun men hozir avvalambor jamiyatimizning bularni shu 3ta egizak qizni bitta ularni emas, butun institutga kirgan qizlarni tabriklamoqchiman. Ayniqsa mana shu 3ta qizni kelajakdagi baxtini aytganingizda butun hayoti davomida mana shu qilgan xizmatlari ota-onasini rohatini ota-onasi bularni rohatini, bular ota-onani shunday avaylab, asrab-avaylab katta qilish baxtli oila mana shulardan tashkil topadi deb o'ylayman-da. Shuning uchun albatta shuni oilalar soni yurtimizda ko'payib boraversin. Mukarram opaning fikrlarini davom ettirmoqchiman. Mukarram opa, haqiqatan ham-da mana bizda qizlarimizni ta'lim olishi, ayollarni faoliyat yuritishi bu hammasiga cheklov yo'q-da. Boshqa davlatlarda mana hozir Dilfuzaxon ko'p davlatlar haqida gapiryaptilar. Boshqa davlatlarda men butun umr yashashim mumkin, lekin o'sha sabog'i chiqmasligi mumkin, o'qimasligi mumkin, qo'ldan keladigan o'sha o'zini qo'ldan keladigan ishini ham bajara olmasligi mumkin. Ya'ni o'sha siyosati, o'sha davlatlarning siyosati shunga yo'l qo'ymaydi. Shuning uchun ham bizani O'zbekistonimizda mana yangi O'zbekistonda, umumiy O'zbekiston mamlakatimizda hech bir qaysi insonni baxtsiz bo'ladigan sharoit emas, baxtli bo'lishga sharoit va ayniqsa ayollarimizga baxt uchun shu qiz bolali paytidan juda katta imkoniyat yaratilgan. Men mana shu Nizomiy nomli Toshkent davlat pedagogik universitetida hozir faoliyat yuritaman. Bir 5 yildan beri. O'sha yerda qizlarimizni xuddi hozir Mukarram opam aytayotgan misollarida egizaklar kirishadi-da. Haligiga qarab havosim keladi. Nima uchun? Nima uchun? Bizani paytimizda mana Mukarram opam o'qitgan paytlarida nima bo'lardi? Masalan, shaharga, Toshkent shahriga va viloyatlarga faqatgina nima asosida? Ma'lum bir nima deydi? Ajratilgan, cheklangan o'rin asosida bo'lardi-da. Hozir unaqa emas. Mana bu ham bir baxtli bitta bo'lagi. O'sha hozirgi aytgan Fatima, Zuhra va Zahroni o'zini xohlasa chet mamlakatlarda o'qiydi, turli xil kelishuvlar, bitimlar bor. Davlat byudjeti asosidan borib o'qiydigan, yashaydigan qizlarimiz bor, xotin-qizlar bor. Shu qiz dunyoy institutga kiradiganlari bor. Shu qizlar tug'ilgan paytida voy deb o'ylashgan. Lekin 3ta qizga berilgan tarbiyaning natijasi va ularga berilgan imkoniyatning natijasi sifatida ular hozir mana davlat granti asosida o'zlarini eng baxtli deb his qilishadi. Ularni ota-onalari ham o'sha aytganingizdek bizda bayram bo'ldi deb, siz-u. Demak, qarang, bizda
kız bolanı mı, ayol kişini mi baxtli kılış, bu nafakat biti şahsını, peki onun atrofidagi insonlarni, balki o'sha yerdagi mahallani, jamiyatni baxtli qilish. Shuning uchun ayolni baxti deganda bu faqat o'zigagina bog'liq emas, balki yon atroflarga ham o'sha tarqaladigan bu baxt hissi-da. Shuning uchun buni psixologiyada aytadigan bo'lsak, psixologiyada shunaqa tushuncha bor. Affirmatsiyalar, fluidi degan tushunchalar bor. O'sha biz qanchalik o'zimizni yaxshi his qilsak, qanchalik o'zimiz istagan ish bilan shug'ullansak, mana bunda ham baxti. Ayol uyda o'tirganda agarda massa qilib shu kichkinagina shu qozonchamda mastava qilaman, lekin shu mastavani mehr bilan qilaman desa ham, bu ham baxt. Agarda o'sha uni ovqatidan tanovul qilishganda, onasi qo'llaring dard ko'rmasin desa, buni o'zi ham baxt. Shuning uchun bizda bunaqangi imkoniyat bor. Biz mana shunaqangi imkoniyatlarni davlatida yashaymiz. Imkoniyatlar yaratilgan davlatda yashaymiz. Ming martalab shukr. Osmonimiz muzaffo. Insonlarimizni qanchalik kiyatlari yaxshi bo'lsa, ayniqsa ayollarni. Shu o'rinda aytmoqchiman, mana hozir efirda ko'rib turganlar bor. Mana qancha-qancha to'ylar bo'ladi bizani o'zbek oilalarida to'y bo'ladi. Ayniqsa kuzeyga borganda shu qizlarimizni kelgusida onalik baxtiga yoki ayolda onalik baxti bo'layotgan bo'lsa, sizlardan bitta narsani iltimos qilaman. Farzandingiz dunyoga kelgandan keyin o'zingizni eng baxtli inson deb hisoblang. Bu birinchidan. Chunki o'sha ona bo'lgan sinasiga Allohim faqat nimani beradi? Uni oziqasini beradi. Bu oziqasi esa ikki xil bo'ladi, Shahloxon. Birinchisi mehrli bo'ladi, ikkinchisi esa mehrsiz bo'ladi. Biz qanchalik onalarimizdan, mana har bitta ayolning baxti u onasidan oziqlangan sutiga ham bog'liq. Erkaklarni ham hayotda yaxshi yashashi o'sha onadan oladigan sutga bog'liq. Shuning uchun ham erkak kishi yozyapti, Erik Fromm degan o'sha olim bor. Psixolog olim shu yozyapti. Ayol qachoniki baxtli bo'lsa, qachoniki hayotga mehr ko'zi bilan qarasa va u farzandini oziqlantirayotgan paytida, ko'kragini bergan paytida o'zini eng yaxshi his-tuyg'ularini bersa, bu inson albatta baxtli bo'ladi. Aksincha, agarda unda qahr bo'lsa, mehrsizlik bo'ladigan bo'lsa, bu bola katta bo'lgandan keyin anita turgan ekib qo'lgan rayhonni uzadi. Obergan kiyimni yirtadi, sotib obergan o'yinchoqni buzadi. Unda chunki qahr ko'proq bo'ladi deydi. Shuning uchun ham bizani O'zbekistonimizni ayollarni oldida juda katta missiya turibdi, katta bir vazifa turibdi. Ya'ni bajaradigan barcha ishlarida o'zlarini baxtli deb his qilishlari va hozir aytganidilar, majbur bo'lsa degan. O'sha ayollarning majburligi nimada? Yer shari turishi uchun va oila olamini o'zi ham bitta kichkina koinotdi, shu turishi uchun biz mehr bilan ish qilishimiz kerak. Qahr bilan emas, tars turslar bilan emas, qattiq gaplar bilan emas, balki o'sha Erik Fromm aytgan mehr bilan oziqa berish, mehr bilan o'sha turmush o'rtog'igami, farzandigami e'tibor ko'rsatish bu jamiyatda eng yaxshi narsalarni keltiradi. Biz hali nima aytibotdilar, bizada dedilar, Dilfuzaxon aytdilarki, bizada dedilar, ba'zi bir oilalarda dedilar. Ana o'shani tegida mehrsizlik yotadi, o'zini baxtli his qilmaslik yotadi. Albatta gaplashamiz. Sizlarni baxtli ayol haqidagi fikrlaringizdan studiyada o'tirgan ayollarni fikrlari jo'sh urib turibdi-da va Sahobiddin aka bittagina ayol baxtli bo'lishga majbur degan fikringiz nafaqat studiyada o'tirgan, balki bizni ekran orqali ko'rib turgan barcha ayollarga xush yoqdi. To'g'risi, hech bir ayol baxtsiz yashashni xohlamaydi, har bitta ayol baxtli bo'lishni chin dildan xohlaydi. Bugun studiyamizda ana shunday baxtli ayollar jamlangan. Marhamat opa. Marhamat. Assalomu alaykum. Mana shu ko'rsatuvni tashkil qilganlarga avvalambor rahmat. 27 yil oldin Obi Nazir mahallasiga kelin bo'lganman. O'sha paytda endi yosh bolalar, farzandlar tarbiyasi, uy ishlari bilan shug'ullanishdan ortib, tikish bitish bilan shug'ullanardim. Juda ham tadbirkorlik ochgim kelardi. U paytda
hiç qanaqa ijtimoiy tarmoqli, biznes trenerli, treningli, psixologli hiç qanaqa informatsiyalar bo'lmagan. Shu qiyinchiliklarga chidagan holatda baribir shu yorib o'tib, shu qiyinchiliklar tadbirkorlikni boshladik. Oilaviy turmush o'rtog'im yordam berdilar, farzandlarim yonimga kirishdi. Mana 27 yildan beri shu tikish bitish orqali atelimot yurg'izamiz. Hozirgi imkoniyatlari esa katta. Buni uchun muhtaram prezidentimizga minnatdorchilik bildiraman. Mana kuni kecha 20-avgust kuni tadbirkor ayollar kuni deb e'lon qilindi O'zbekistonda. Tadbirkor ayollarni bir nechtalariga ko'krak nishonlari taqdim etildi. Hozirgi tadbirkor ayollarga imkoniyatlar juda ham katta. Juda keng foydalanish mumkin. Bitta qadam tashladingizmi, bemalol hamma eshiklar ochiq. Nima demoqchiman, tadbirkor ayol bo'lib oilada ham ustunlik bo'lish degani emas bu narsa. Ko'pchilik noto'g'ri tushunadi. Oila qachon baxtli bo'ladi? Oila erkagi ustun oila baxtli hisoblanadi. Mana shu narsani hisobga olgan holatda men hozirgi yoshligi, qizligi, ayolligi tadbirkorlikni qo'rqmasdan boshlashni tavsiya qilgan bo'lardim. Rahmat. Rahmat. Ha, bular ham efir boshlanishidan yonib turibdilar-da chindan ham Rano opa, Mukarram opa, mana yurtimizda tadbirkorlarga imkoniyat keng, lekin ayniqsa ayol tadbirkorlarga ikki karra, ko'p karra imkoniyat yana ham kengroq yoritilgan. Marhamat. Assalomu alaykum. Men Qibray tumani Ahillik mahallasidan bo'laman. Mana shu mahallada xudo xolisi bu yil 30 yil bo'ladi tadbirkorlik bilan shug'ullanayotganimizga. Вот hozir hamma shu opalarimizning gaplaridan o'zim shunaqangi bir haliga zavqlanib, o'zimni juda ham bir shunaqangi xudoga shukr baxtli deb hisoblayapman. Birinchidan jamiyatga foydamiz tekkaniga. Mana bir kichkina biznesdan boshlaganmiz, hozir 50 dan ortiq ishchi ishlaydi qo'limizda. Demak, o'shalarga ish berganimga, o'shalarni chiroyli qilib olib yurganimizga, вот bu ham bir baxt. Chunki u kollektivni jipslashtirib ushab yurish har taraflama o'rnak bo'lishimiz o'zimiz oilaviy bundan tashqari mana hozir opam aytdilar onamni onangizlarni gapirdilar vot o'zimni onamni ham bir hozir shunaqangi bir bor boshqacha bir yana bir anaqa bilan mehr bilan bor, boshqatdan bor bir quchib anaqa qilgim keldi. Bergan tarbiyangizga rahmat. O'sha menga nimadir yaxshi berganlar, men shunchalik o'sha poyqadam bilan, poydevor bilan shunchalik odamlarni men ushab yuribman. Qo'l ostimizda maishiy xizmat uyi bor, klinika bor, dorixona bor, ovqatlanish nimasi bor. Endi xudo xolasa yana kelajakda shunaqangi chiroyli biznes plan o'ylab turibman. Onalar markazi yaratish. Onalar markazi bu nima? Maqsad mana bir oiladan ikkinchi oilaga kelin bo'lib tushdi. Endi bu haligi aytganingizdek, Dilfuzapam aytganlardek, u ham bir kichkina jamiyat oila. Haligi jamiyatchalar qo'shilib, katta bir jamiyat barpo bo'ladi. Lekin haligi yosh qizimiz u yoqqa tushgandan keyin endi 18-20 yil yashab boshqa muhitga tushgan odam ko'nikishi qiyin bo'ladi misol uchun. Endi men shuni o'yladimki, har bitta oilani ro'yxatga registratsiyaga olib, haligi oilaga psixolog mutaxassislarni ishga olib, haligi kelinlar bilan ishlash, qaynanalar bilan ishlash, bu yerda juda ham chiroyli atmosfera yaratish kerak. Undan keyin mana homila boshlanadi. Birinchi 3 oylik davri, ikkinchi 3 oylik davri. Вот birinchi 3 oylikda qanaqa o'zini вот tarbiyalash, xullas yosh kelinlarni oilaga moslashishiga ko'mak berish, shunaqa yordam berish juda ham yaxshi. Undan tashqari keyin mana ularni homilasini daji tug'rig'igacha olib borish niyatim bor. Sog'lom bolalarni voyaga yetkazib hattoki chiqib ketayotganda o'sha maishiy xizmat uyimiz ham ularga xizmat ko'rsatib, va shunaqangi bir chiroyli oila uyigacha eltib qo'yish niyatim bor. Albatta. Xudo xolasa, xudo kuch-quvvat bersa, mana shu biznes planimni amalga oshiraman. Nechtadir odamlarni ish bilan ta'minlayman. Undan tashqari mana hozirgi yangi o'qib chiqib kelayotgan kadrlarimiz bor.
medisina anaqa studentlarimiz bo'ldi. Ana o'shalarni ham men jalb qilmoqchiman o'zimga. Ular ham ish beradi, ham o'zi o'rganadi. Haligi kelinlardan bu yerda har taraflama jamiyatga foyda. Albatta. Bu narsani qilish bu ham bir baxt. Baxtni hamma har xil tushunar ekan. Vot men o'sha har xil mana siz aytdingiz chiroyli ovqat qilishim bir baxt. Mana bolalarimizni o'qimishli qildik, jamiyatga kerakli inson qilib tarbiyaladik, Xudoga shukr. Hammasi oliy ma'lumotli qizlarim ham, o'g'lim ham hammasi jamiyatga foydasi tegyapti. Vot o'zimni juda ham Xudoga ming martalab shukr, juda ham baxtli deb his qildim. Rahmat söz berganingizga. Baxtingizga ko'z tegmasin. Rahmat. Bajaring, o'sha rejalaringiz amalga oshsin tilakdoshimiz. Rahmat. Sharoit bor, imkoniyat bor, o'zingizda kuch g'ayrat bor, albatta hammasini reja qilib. Prezidentimizga ming bor rahmat. Shunchalik bizga yo'l ochib berdilar. 93 yildan beri hech qanaqa to'siqsiz shunchalik nimaga erishdik. Sog' bo'ling. Rahmat. Marhamat opa. Marhamat. Marhamat. Mana ayollarimizni to'lqinlanib gapirgandan ham his qilib o'tiribmiz haqiqatdan ham xulosa qilish mumkinki intilsa intilganga tolayor baxt o'z o'zidan kelmaydi baxt sari intilishni bilish kerak umid bo'lish kerak insonda umid oldiga rejalar qo'yib maqsadlar qo'yib intilgan mana shu singillarimiz mana o'zini baxtli to'la to'kis baxtli his qilishyapti shuning uchun yoshlarga aytaman pedagog sifatida doim oldilariga maqsad qo'yib umid bilan yashash kerak inson. Umidi bo'lmasa, u baxt sari intila olmaydi. Mana psixolog singlimiz ham buni tasdiqlasalar kerak. Men o'zimni misolimda aytsam, hayotda ko'p qiyinchiliklar, past balandlarni ko'rganmiz. Shunda turmush o'rtog'im bilan maslahatlashib, oldimizga rejalar qo'yib, mana shu qiyinchiliklardan qanday qilib chiqib ketish yo'llarini qidirganmiz. Ana shunda esankirab, o'zimizni yo'qotganimizda bu darajaga yetmasdikda. Shuning uchun farzandlarimga ham namuna qilaman. Intilsa odam erishadi. Tarjimon sifatida juda ko'p mana badiiy asarlarni tarjima qildim. Zulfiya, Erkin Vohiy deb. Keyin davlat buyurtmasiga asosan, farmonlariga asosan Hazrat Navoiy g'azallaridan 100 ta g'azalni ingliz tiliga tarjima qildim. Dunyo Navoiy g'azallari bilan butun dunyo endilikda tanishyapti. Bolalarim aytardi, kechalari o'zim ingliz, fors tillarini, tojik tili, shotland tillarini bilsam ham so'z o'yinlari, ma'nolari xilma-xilligi ustida ishlardim, oson emasdi. Kechalari varaqlab, lug'atlar titkilab yoki navoshunos olimlar bilan musohabalar olib, ulardan maslahatlar olib, sizga nima juda ham qiyin-ku, mashaqqat-ku, sog'ligingiz yo'qoladi, deyshardi. Yo'q, arzimagan pul beradi. Hamma narsani pul bilan o'lchash kerak emas. Mehnat qildingmi, sevib, bu menga rohat beryapti, derdim. Bir kun emas, bir kun kimdir undan o'qib rohatlanadi. Mana aytganimdek, butun dunyo hozir amerikaliklar, Angliya, Buyuk Britaniya, hamma joylarda Navoiyni ingliz tilida o'qib hayratlanishyapti. Biz Boburni bilardik. Navoiyni nasriy asarlarini o'qiganmiz. G'azallari healing balm deyapti. Qalbga qalbga orom beradigan shifo, qalbga shifo beradigan balzam, malham ekan, qalbni malham ekan dedi. Va shu mehnatlarimni hammasini samarasini ko'rdim. Davlatimiz tomonidan prezidentimiz shaxsan o'zlari chaqirib, davlat mukofoti, do'stlik ordeni bilan taqdirladilar. Shuni ona doimo farzandlarga shaxsiy namuna bo'lish kerak. Oilada ota ko'proq tashqarida u moddiy jihatdan ta'minlaydi ona ham ish bilan ham bolalari bilan ko'proq muloqotda bo'ladi. Shuning uchun onalarda shaxsiy namuna bo'lishini juda ham xohlar edim. Rahmat opa, chindan ham bugun studiyamizda eng baxtli ayollar yig'ilgani shubhasiz. O'zi yurtimizdagi hamma ayol baxtli. Hozir hamma ayolni mana shu studiyaga jamlasak ham o'zini baxtini bir ko'rinishini albatta aytib bera oladi, marhamat. Alisher Navoiy hazratlarini tilga oldingiz.
Navoiy hazratlarida 18 ming olam degan bir büyük tushuncha bor. Oila olami mana shu 18 ming olamni eng yorug' olami bo'lsa kerak, oila olami. Oila olamini tongi esa bu albatta ayol. Ayolsiz bu olamni menimcha tongi otmaydi. Bugun O'zbekiston ayollarini men jurnalist sifatida, ijodkor sifatida va hozirgi faoliyatim sifatida bevosita kuzatamanki, yil sayin yosharayotgan, chehrasida hamisha baxt balqib turgan ayollarni ko'raman. Bilasizmi? 70 yoshga kirgan ayolni so'rasangiz, 50 yoshga o'xshaydi. Bu mubolag'a emas, to'g'rimi aziz ayollar? Shu hokimiyatda faoliyat yuritaman, Yashnobod tumani hokimiyatida bevosita ayollar bilan suhbatlar qilamiz, tadbirlarda ishtirok etaman. Asosan baxtiyor chehralarga duch kelaman. Asosan baxtli ayollarga duch kelaman va hamisha bitta narsani o'ylaymanki, Allohga shukr. Mana shu jamiyatda, O'zbekistonda tug'ilganimizga, o'zbek bo'lib yaralganimizga va bugun mana shunday go'zal bir kunlarga yetib kelganimizga shukr deyman. Shu yerda bitta narsani aytib o'tishni xohlayman. Men jurnalist sifatida Afg'onistonda bo'lganimda, u yerda ayolga bo'lgan munosabatni ko'rganman bunda bir necha yil oldin va rutubatni his qilganmanda. Tezroq yurtga qaytkim, tezroq O'zbekistonda o'zimni yanada baxtiyor his qilgim kelgan. Demoqchimanki, biz baxtni his qilishimiz uchun bir qadam nariga qaraganimizda ham buni teran his qilamiz yanada va buni qadrlashimiz kerakligini his qilamiz. Agar baxtli ayol degan tushunchani mezonini o'lchaydigan bo'lsak, bugun O'zbekistonda davlat boshqaruvida 50 dan oshiq ayollar ishlayapti. Prezidentimiz o'sha gender tenglik asosida ayollarga berilayotgan e'tibor, imtiyozlar, kam ta'minlangan oilalar, ayollarga berilayotgan kreditlar, hammasi ayolni baxtli qilish uchun, ayolni go'zal tabassumi uchun. Faqat foydalanish kerak, unumli intilish kerak. Bizi momolarimiz, bizi onalarimiz qanday qiyinchilik davrlarini o'tkazgan. O'sha yana shu temaga qaytkim kelaveradi. Boring 30 yil oldin ham ayollarni yoshiga nisbatan biroz nima bo'lganda, masalan, qandaydir mehnat ko'p bo'lganmi yoki o'ziga qaramaydimi? Bugun 70 yoshli ayollar bilan men ba'zan katta-katta tadbirlarda ishtirok etsam hazillashib qo'yaman, juz satang bo'lib ketibsizmi, onaxon, opaxon deb kulaman o'zim ijodkor opalarimga, ustozlarimga. Bu jamiyatdagi baxtiyor muhitni ta'siri. Ayol e'tibordan yayraydi deyishadi. Ayol e'tirofdan kuch oladi, ayol unga bo'lgan mehrdan yana ham yosharadi. Mana o'sha iboralar, o'sha yillar osha aytilgan so'zlarning isbotini ko'ryapmiz. Albatta, mana shu baxtiyor muhit, mana shu baxtli muhit abadiy bo'lsin. Ayollarimiz, baxtli ayollarimiz ko'p bo'lsin va o'sib kelayotgan farzandlarimizga ham faqat baxtiyorliklar tilayman. Rahmat. Rahmat. Marhamat, marhamat. Aynan. Ingavalo, assalomu alaykum. Ushbu ajoyib yurtimizning O'zbekiston televideniyasini ajoyib ko'rsatuvi, ya'ni oila olamiga taklif etganingizdan xursandman. Shunaqa bir chiroyli fikrlar bo'ldi. Men ham 70 ga ketyapman. Men ham hali ham jamiyatda 70 yoshga to'lasiz. Mana Ozoda opaning gaplarini isbotda. Sizning fikrlaringiz to'g'ri chiqadi. Ayrim paytda mana juda ham biz baxtlimiz. Prezidentimizning bir chiroyli taktikalari bordi. 3 avlodni ishlatadi. Ishlata oladi. Shu 3 avlodga e'tiborni kuchaytirganliklari uchun ham hozir O'zbekistonda haqiqatda yangi O'zbekistonni bir gullab yashnaganini ko'ryapmiz. Aynan sizning fikringizga ajoyib she'r bor. Men o'ylaymanki, bu menimcha o'zbegim ayollarga tegishli. Marhamat. Sizning fikrlaringiz aynan mana shu shoirlarimizni nazdida shunaqa chiroyli qilib ta'riflangan. O'qib berishga ruxsat bersangiz. Bular bo'lmas qoshga o'sma tortayvermas. Har doim ham yumushlardan ortayvermas. Behudaga ko'z yosh to'kib artayvermas. Ana shunday o'zbegimning ayollari. Erta bahor bug'doy paxta ekkani chin. Dushmanlarni bir so'z bilan yoqqani chin. Barchin bo'lib alpomishga tekkani chin. Ana shunday o'zbegimning ayollari. Sadoqatli, layli, shirin ulfatidir. Xalq kulfati ularning ham kulfatidir.
aşklarının dostondagi xilqatidir. Ana shunday o'zbegimning ayollari. Erlarini begim deydi, kumush misol, sochi 40 kokil, labida bol. Ado bo'lmas, yumushlar ham malol kelmas. Ana shunday o'zbegimning ayollari, ana shunday qibragimning ayollari. Rahmat, rahmat. Rahmat. Mana sahobiddin aka hozir barcha ayollar jo'shib hayajon bilan o'zlarini baxtlar haqida gapirishyapti-da. Aynan mana shu efirga tayyorlanishdan oldin suhbatlashamiz. Hamkasblarimiz bilan, boshqa ayollar bilan mavzu borasida fikr yuritganimizda bir ayol aytdilar-da. Men jamiyatda juda ham baxtli ayolman. Ishxonamda e'tibor kuchli, o'z ishimni yaxshi ko'raman. Unga javoban yaxshi munosabat olaman. Hammasi zo'r. Men baxtli ayolman. Lekin oilada buning teskarisi. Endi shu narsani ham aytib o'tmasak bo'lmaydi-da. Jamiyatda shuncha e'tibor bor ekan, shuncha imkoniyat bor ekan, biz yuqorida ham boshlab qo'ydik, Dilfuza opa gapirib o'tdilar. Ba'zi bir oilalarda negadir ayolga munosabat qoniqarli emas va xursand qiladigan darajada emas. Eng avvalo ayol o'zini oilada baxtli his qilishi kerak emasmi? Albatta. Buning uchun oila a'zolari qay darajada mas'ul deymizmi? Yoki qanday sharoit kerak? Birinchi o'rinda oila deganda er va xotin tushuniladi. Alloh taolo Qur'onda hunna libasul lakum va antum libasul lahunna degan. Ya'ni ular birinchi ayollarni zikr qilgan. Ular ayollar sizlar uchun libosdir. Sizlar ham ular uchun, siz erkaklar ham ayollar uchun libosdirsizlar. Buni birinchi ma'nosi, libos badanga eng yaqin turuvchi narsa, ya'ni seni eng yaqin odaming ayol degani. Ikkinchisi, badanda qomatdagi xunuk bo'lgan holatni libos chiroyini ochib beradi. Ya'ni libos chiroyli holatga olib kelib beradi, berkitib olib kelib beradi. Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamni ko'z ochib ko'rgan, vahiy kelgan vaqtdagi ayni vahiy kelgan vaqtdagi ayollari Xadicha onamiz edilar va tadbirkor edilar. Rasulullohga o'sha inson qadami yetmaydigan, inson pastimda ko'rinsa, to u kishini oldilariga kelgungacha taqriban 4 soat, 3 soat vaqt oralig'idagi masofada turganlarda Jabroil alayhissalom u zotni qattiq qistilar va Iqro oyati nozil bo'ldi. Men bekorga u zot pastda ko'rgan odam 4 soatda yetib keladigan masofani aytmayapman. Sabab u kishi yolg'iz edilar. Yolg'iz holatda g'ayri tabiiy narsa hodisa sodir bo'ldi. Har qanday odam qo'rqib ketadigan holat bo'ldi. Shunda Rasululloh to'g'ri borib Xadicha onamizni oldilariga borib, meni o'rab qo'yinglar dedilar. O'sha vaqtda Rasululloh tug'ilganlaridan ko'zlarini oqu qorasi hisoblangan bobolar, otalari hayotmas edilar. Ona qorinda paytlarda vafot etganlar. Lekin u kishiga otadek g'amxo'r, otadan ham zo'r g'amxo'r bo'lgan bobolari hayot edilar. Amakilar hayot edi. Ularga borib taskin olmadilar. Ayoldan taskin oldilar. Alloh taolo Qur'onda litaskunu ilayha dedi. Sizlarga ayollarga nikohlanishingizni buyurdik, ulardan sakinat olishingiz uchun dedi. Demak, ayol kishi oilada avvalo oila deb atalgan, erkak va ayoldan iborat bo'lgan oilada sakinat manbasi. Buni to'g'ri qabul qilish kerak. Va bunga rioya etish kerak. O'sha rioya etishlikda bugungi kunda hozir mana opamiz aytdilar, men onalar yoki ayollar markazi tashkil qilmoqchiman. Ya'ni oilaga hayotga kelinlarni lekin bitta muammo bor. Qanaqa muammo bor? Bugun erkaklarni otalar markazi yo'q. Ayollar tarbiyalanyapti. Pishir kuydirga, dunyo qarashi keng bo'lishga, kelinlikka, hokazo, lekin erkaklarni otalikka tayyorlaydigan markaz yo'q. Bu bir. Ikkinchisi, ayollarni mana shunday oilada, oilaviy muhitda zug'um zulm ko'rayotgan vaqtlarda shunday bir holatlarni ko'ramiz biz ham. Masjidda ishlaymiz, ko'p murojaatlar bo'ladi. Qayni opalarni qo'li bilan oyoq ostiga olinayotgan kelinlar bor bugun. Qaynonalar tomonidan inson o'rinda ko'rilmayotgan kelinlar bor bugun. Hattoki
biz insanlar ara muloqotda bo'larkanmiz, shunday onalarni ko'rdik. Odatda masalan o'g'il bola uylanayotganda ko'proq ota bilan muloqot qiladi, uylanadi, to'y bo'ladi. Lekin qiz uzatlayotganda ko'proq ona orqali bo'ladi. O'zining komfort zonasi, o'zining haligi o'ziga qulay bo'lgan zonasidan kechmaslik uchun qizini qurbon qilayotgan onalar bor bugun. Bular hammasi jamiyatdagi muammolar. Nimadan? Sababi hali yuqorida aytganimiz. O'sha holatni vujudga keltirayotgan insonlar baxtsizligidan, o'zini baxtsiz his qilayotganligidan. Mana oddiy bir misol. Erkak kishiga masalan bir o'rtoq sifatida, ustoz sifatida yoki davlat sifatida yoki rahbar sifatida siz masalan deylik Lacetti mashinasini hadiya qildingiz, sovg'a qildingiz. Do qaridida baribir ko'ynini bir tubida Malibu bera qolmabdi-da deydi. Ayol kishiga 10 mingmi, 15 mingmi, 100 mingmi, 150 ming so'mga bitta gul podarka qilsangiz, dunyoni podarka qilib olganingizdagi qabul qiladi ayol. To'g'ri. U lila gul bermabdi-da demaydi ayol. Gul berdingizmi? Tamom, unga butun dunyoni oyog'ining tagiga tushdi. Sahobidan aka hovlidan uzib olib kelib bersa ham xuddi shunday kayfiyat. Xuddi shunday kayfiyat vujudga keladi. Shuning uchun biz yuqorida aytdik, mana hukumatni munosabati, mana o'tgan ko'rsatuvlarda aytildi. Ayollarni hatto magistraturada o'qisa davlat kontraktini to'lab beryapti. Shunday. Bu vaziyatlar nimadan? Bu vaziyatlar aslida qandaydir bir g'ayritabiiy tushunchadan emas, balki bu bizning millatimiz buyurgan, dinimiz buyurgan narsa bu aslida. Chunki ayol baxtli olam munavvar. To'g'ri. Ayol baxtli oilada tarbiya. Masalan, oddiy bir misol. Kerak bo'lsa o'sha ayol bo'lsin, tadbirkor bo'lsin. Rasulullohning ayollari Hadijcha onamiz tadbirkor bo'lganlar. Lekin masalan, unchalik darajada yukni bo'yniga olmadi ayol. Lekin ikkita farzandini eng komil shaxs qilib tarbiyalab berdi. Jamiyatga qancha bu foyda? Qanchalik darajada bu jamiyat uchun kerak bo'lsa davlat paydo qilib bera olmaydigan darajadagi yutuq. Buni uchun o'sha oila a'zolarining hammasi birdek buni his qilish kerak. Xoh u erkak bo'lsin, xoh u qaynona bo'lsin, xoh u qayna opa, qaynisingil bo'lsin. To'g'ri. Biz nimaga bugun bayram soni bo'lsa-da ko'rsatuvimizni bugun bayram soni. Lekin mana shu narsani aytayapmiz. Chunki bugun mana shu muammo haqida bosh qotirilyapti, o'ylantirilyapti. O'ylanyapti xalqimizda, ajrimlar kamaymayapti keskin. Oilalarda ba'zi bir oilalarda bo'lsa-da ahillik yo'q, ranopa. Mana sahobidan aka aytganlardek, jamiyatimiz bizni dinimiz buyurgan yo'ldan ketyapti ekan. Ayollarga e'tibor, ayollarga e'tirof, ayollarni ulug'lash. Mahalla faoli sifatida nima sababdan ba'zi bir oilalarda bunday holat kuzatilmayapti, bo'lmayapti? Nima deysiz? Mana siz har kuni oilalar ichidasiz. Har kun oilalar bilan ishlaysiz. Sahobiddin aka aytgan turmush o'rtoqlarini ko'rasiz, qaynopa, qaynisingil, qaynonalar bilan suhbatlashasiz. Nima kerak ularga o'zi aslida? Yaxshi emasmi? O'sha yerdagi kelin baxtga cho'milib yashasa, aynan o'sha baxtdan oila a'zolarini ham baxtiyor qilsa, nima uchun? Tushunmayman to'g'risi mana shu holatni. To'g'ri, Shahloxon, mana shu mana mahalla xotin-qizlar faoli sifatida o'tirishibdi hamkasblarim, eng og'riqli nuqtamiz shu. Shu savolni har kuni har soatda biz o'zimizga beramiz-da. Bu oila shundoq har tomonlama to'la-to'kis bo'lgan oilaga nima yetishmaydi? Nega unaqa deb? Endi har bitta oilani biz o'rganar ekanmiz, har bitta oilada mana opamiz yetarli etishlari mumkin, tasdiqlashlari mumkin. Har bitta oilani o'ziga yarasha tarbiyasi, qadriyati bo'lgan oldin. Buvalarimiz, buvlarimiz bizga shunaqa tarbiya o'g'it berishganki, kattalarni oldida qanaqa gapirishimiz, yurish-turishimiz, erkak kishini oldida qanaqa yurishimiz, oldidan kesib o'tmaslik va hokazo hokazolar. Bu qadriyat hisoblangan. Shu qadriyatni biz asrab, avaylab o'zimizni farzandlarimizga beramiz. Farzandlar esa o'zini farzandiga. Menimcha mana shu narsada sal bizga e'tiborsizroq bo'lib qolamiz. Mana yaqindagina bitta oila haqida gapirishim mumkin. Yoshgina 20 yoshli qizni kelin qilib, shunaqa endi orzu-havas bilan to'ylar qilishdi.
nima deydi, bizaga juda katta va'dalar berishdi. Hali yosh bu qiz, o'qish kerak desak ham shunaqa to'ylar qilishdi-da, oradan ozgina vaqt o'tib, orada shunaqa nizo chiqqanki, yigitni qizga ko'yinib yo'q. De natijada zug'um o'tkazishni boshlagan. Buni hech kim tashqariga chiqarmagan. Oxiri shunaqa holat bo'lib qolgandan keyin shu portlash dedi-yu, shunda arsa bo'lganda ota-ona turibdi, men bilmadim. Va'dalaringiz qani dedik. Bizga mahallaga chiqib ham va'dalar beruvdingiz. Qani o'sha va'dalar? Qani asrab avaylashingiz? Yoshgina Nihollni oldingiz. O'shani asrab avaylab, sekin voyaga yetkizsangiz, sizga shunaqangi mevalar berardi bu deb. Shuning uchun men o'ylaymanki, har bitta oilada eng avvalo ma'naviyat bo'lsin. Mana shunaqangi yaxshi tarbiyalarni ichiga olgan qadriyat bo'lsin. Shu o'sha narsa bizda hozir yo'qolib yoki e'tibordan chetda qolib ketyapti deb o'ylayman-da. Yo'q, nimaga endi shu savol kelaveradi-da, Zamiraxon boshida aytganlardek, har xil ayol bor. Oilalarda, jamiyatda shukurga cho'milib yashayotgan, baxtga cho'milib o'zini, oilasini baxtiyor qilishga intilayotgan ayollar ko'p va ayrim noshukur ayollar ham yo'q emas, lekin bir savol qiynaydi-da, nega ayol qurbon bo'lishi kerak? Nima sababdan ayol nima deydi? O'sha vaziyatni qurboniga aylanish kerak. Siz aytgan fojialar endi ko'p bo'lmasa ham borda, mana ijtimoiy tarmoq biz yashirganimiz bilan, biz aytmaganimiz bilan ijtimoiy tarmoqda har kun ko'rib turibmiz, bilib turibmiz va shu savol qiynaydi Zamiraxon. Ayol, men sizni aytamanda Shahloxon, kechirasiz. Baribir ayol nima deydi? Erkakdan har tomonlama, aqliy tomondan ham, boshqa tomondan ham Alloh shunaqa yaratgan ekanki, sabrga ham, o'sha har bitta vaziyatga ham, har bitta holatga ham yechim topa oladigan darajadagi inson ekan. To'g'ri, sabr qiladi o'zbek ayollari, lekin aytganingizdek o'sha portlash darajasi baribir kelib chiqadi-da. Sabr kosa bir kun emas, bir kun to'ladi. Mana shunday holatlar yuzaga kelmasligi uchun biz yechim izlashni xohlagan bo'lardik. Marhamat. Yuqorida suhbatimizda ayollarni baxtli bo'lishi shart, majbur deb gaplashib kelmoqdamiz. Haqiqatdan ham bilasizmi, nima uchun ayollarni aytganingizdek qo'llab-quvvatlashlar yo'q? Chunki o'sha qaynonalarni juda ko'pchiligi, ha, oilalarda-da juda ko'p qaynonalarni o'zini ruhiy holati aslida baxtsiz ayollarda juda ko'p. Eridan, turmush o'rtog'idan azor ko'rgan yoki erkinlik berilmagan, xohish istaklar inobatiga olinmagan, o'zlarini qurbon qilgan ayollar, xohish istaklarini qurbon qilgandan so'ng, hatto kelin tushgan vaqtida kelindan ham xuddi shunaqangi qurbonliklarni talab qiladi. Ko'rgisi xohlaydi, ko'rgisi keladi hatto, to'g'rimi? Ha, hattoki shu holatni. Nima uchun ayol baxtli bo'lishi kerak-da, qarang. Agar o'sha ayol baxtli bo'lsa, kelinini ham baxtli bo'lishiga qo'yib beradi. Kelinini o'sishiga, ochilishiga, oilada erkin bo'lishiga ruxsat beradi. Biror bir qadam tashlaganda qo'llab-quvvatlaydi. Aksincha qo'rqib ketmaydi yoki o'zidagi holatlarni boshidan kechirishi uchun sabab yo'llarni qidirmaydi. Shu sababdan ham hattoki o'sha yoshi katta onalarimiz ham, qaynonalar ham kerak vaqtida, hozirgi kunda juda ko'p onalarimiz ham rivojlanishda, rivojlanmayotganlar ham ehtimol rivojlanib ayollik baxtiga hali ham kech emas erishib, o'zlaridagi shu o'zlariga bo'lgan, hayotga bo'lgan nazarlarini o'zgartirgan holatda baxtni his qilishlari orqali oiladagi qizlarini ham, qiz nabiralarini ham, kelinlarini ham va yana bo'lajak avlodlarini ham baxtli yashashlariga o'zlarini hissalarini qo'shish mumkin. Ayol baxtli bo'lishi shart. O'shandagina, ya'niki ona ham baxtli bo'lganda, farzandlari ham, nabiralari ham, kelinlar ham, hamma, hatto bilasizmi, nima uchun mana shunaqangi o'g'illarni, ya'niki kuyovlarni, kelinlarni past ko'rishi yoki zulm qilish holatlari mavjud. Chunki o'sha holatlargacha olib borishiga ba'zan esa onalarni o'zlari ruxsat beradi, qo'yib berishadi-da. Aksincha, agar ona baxtli bo'lsa, o'g'lini ham baxtli o'stira olsa, qizini ham baxtli o'stira olsa, borgan joyiga kelin ham gullab boradi, o'g'il ham ayolni qadrlaydi ekan, onani qadrlaydi ekan, qiz farzandlarini qadrlaydi ekan, erkak bo'ladi. Sahobiddin akani ko'p fikrlari har bitta fikrimizni tug'ilishiga sabab bo'lyapti-da, o'sha dinimizda aytilgan fikrlar. Ayol
baxtli bo'lsagina farzandini yaxshi tarbiya qiladi. Tabassum kayfiyati yaxshi bo'lsagina yaxshi munosabat bildiriladi deb. O'sha yana ijtimoiy tarmoqqa qaytamiz. Aytkimiz kelmaydi, lekin ayol bo'lganimiz uchun ham, o'sha ayollarni tushunganimiz uchun ham baribir aytkimiz kelaveradi. Onani kayfiyati yaxshi bo'lmasa mukarram pa. Turmush o'rtog'idan turtki olgan bo'lsa, qaynonasidan yomon gap eshitgan bo'lsa, qaynopa qaynisinglisini oyog'ini uchida ko'rgan bo'lsa, o'zini jondan aziz farzandiga hatto zulm o'tkazganini bilmay qoladi-da. O'sha ijtimoiy tarmoqlar yana bunga misol. Qancha ayollar o'zi bilmay bilib farzandiga zulm yetkazib qo'ygan paytlari, xullas bunday holatlarni ko'rib shunchaki hayratda qolasan va yechimini izlaging, topging keladi. Dilfuza opa, chet mamlakatda, mana masalan o'zingiz hozir yashayotgan yurtda, mamlakatda oilaviy masalalarga boshqalarning aralashuvi qanday? Sahobiddin aka aytdilar, oila degani erkak va ayol. Demak, shunday bo'lish kerak bo'lgan holatda bizda ba'zi bir oilalarda oila deganda o'sha oilada yashayotgan 15 kishi ham kirib ketadi-da. Kelinni bitta harakatiga, kelinni bitta so'ziga, kecha kelgan yoshgina qizni bitta o'sha kulishiga yo qarashiga hamma xo'jayin go'yoki. Shu borada bir oilalar misolida qiyoslashdan oldin bir tarixga nazar solib o'tmoqchi edim. Amir Temurda shunaqa bir siyosat bo'lgan ekanki, biror bir davlatni bosib olishdan oldin albatta elitga ayg'oqchilarni yuborgan va o'rgangan. Ana shunda qarangki, biror davlatni bosib olishdan oldin ularni masjidlari ko'p yoki kamligi, tandirxonalarining ko'p yoki kamligi va eng birinchi navbatda asosiysi ayollarga bo'layotgan muomilani surishtirarkan. Agarki ular shu davlat ayollarini nihoyatda himoya qilsa, yoniga hech kimni yo'latmaydigan, o'zini g'ururi, ori juda ham kuchli darajada himoya qiladigan bo'lsa, bu davlatni bosib olish uchun o'ylab ko'rib, puxta o'ylab rejalar tuzgan va ba'zi bir holatlarda hatto shu davlatga yurishlar ham qilmagan holatlari bo'lgan ekan. Bundan ko'rinib turibdiki, boya biz aytib o'tgandek, ayollar buyuk kuch bo'lishidan tashqari, demak, ularni himoyalash, ularni boya aytganimizdek baxtli qilish, bu barchasi, demak, erkaklarimiz zimmasida ham turar ekan. Ko'ryapsizmi, bu tarixdan bo'lgan. Ayollarni qadrlash, ehtiyotlash, demak, o'sha oilani, o'sha davlatni, o'sha millatni qay darajadagi ularni kuchliligi yoki aksincha kuchsizligini bildirar ekan. Ana endi bu yerda juda ko'p ayollarimizning man fikrlarini eshitdim. Haqiqatda hozirgi kunda bizani O'zbekiston ayollari baxtli ayollar desek bo'ladi. Bir tarafdan men aytamanki, bular juda ham baxtliroq, sababi boya aytib o'tishdi. Chetga chiqqandagini siz o'z vataningizni qadriga yoki boya aytganingizdek oilalar va boshqa holatlarni solishtirish imkoniyati sizda paydo bo'ladi. Ana shu holatda qaraydigan bo'lsak, bizani hozirgi kunda chet davlatlarda yashayotgan yoshlarimiz, ayniqsa farzand tarbiyasida nihoyatda qiynalishadi. Sababiki, bu yerda o'z yurtida yashayotgan ayollarimiz, ayniqsa yosh oilalarimizga juda katta imkoniyatlar yaratilgan. Nima uchun? Tarbiya bog'chadan boshlab beriladi. Ularda bog'cha, maktab, shu bilan birga oilada buvi dodalar, yaqin atrofdagi ularni o'rab turgan qavm qarindoshlar, amma xola, tog'a boringki, bitta farzandni tarbiyasida hattoki 7 ta qo'shnini ham, demak, haqqi bor tarbiya berishga deb etilgan. Ya'ni bizani o'zbek mentalitetida mana shu bitta farzandni tarbiyasida ijtimoiylik strukturasi, ya'ni hukm suradi. Lekin chetga chiqqanda siz boshqa muhitga duch kelasiz. Ya'ni siz farzandingizni endi o'zingiz har tomonlama himoyalash va tarbiyalashingiz kerak. Chunki siz ularga ham ota-ona bo'lishingiz kerak, ham ustoz muallim bo'lishingiz kerak, ham buvi dodalarini o'rnini bosishingiz kerak. Vaqt kelganda amma xola yoki amaki tog'a vazifalarini ham bajarishingiz kerak. Nima uchun buni aytayapman? Haqiqatda yosh biz, men o'zim
Amerika Qo'shma Shtatlarining Ohayo shtatida hozirgi kunda yashab kelyapmiz. Oilamiz bilan Cincinnati shahrida va shu yerda biz O'zbek jamiyati hamkor us Cincinnati jamiyati tashkil etilgan. Mana 3 yildan beri faoliyat ko'rsatadi va ana shu jamiyat qoshida ayollar jamoasini tashkil qilganmiz. Ana endi ko'ringki, bizga ko'p murojaatlar bo'ladi. Ajrimlar borasida, farzand tarbiyasi borasida. Chunki biz okean ortida mutlaqo boshqa muhitda farzand dunyoga keltirib tarbiyalayotgan yoshlar bilan birgalikda muloqot qilamiz. O'zbeklar. O'zbeklar bilan. Ya'niki endi farzandingiz bog'chaga chiqadimi yoki maktabga chiqadimi? Ular tabiiy holki boshqa millat vakillari bilan birga o'qiy boshlashadi, ta'lim tarbiya ola boshlashadi. Ularning tili boshqa, dini boshqa, millatlari boshqa, ya'ni turli xil millat vakillari bilan ta'lim olishligiga to'g'ri keladi. Bu esa ularning urf-odatlari, dinlari va turli xil narsalar o'sayotgan farzand tarbiyasiga aynan ta'sir qilishi mumkin. Ani endi bittagina oilaga, ota va onaga ana shu boyagi aytgan katta yuk mas'uliyat yelkasiga zimmasiga tushadi. Endi boyga aytgan muhitimi, sharoitimi yaratib berish kerak bo'ladi. Ana shu holatlarda bizga ham bo'ladi. O'zimizni jamiyatimizni imom xatibi borlar, domlamiz borlar, ba'zi bir masalalarda oila ajrim yoki kelishmovchiliklar er-xotin o'rtasida bo'lib qolgan holatlarda ularga murojaat etamiz. Ular imkon darajasida mana bu domlamiz tushuntirib berganlardek chiroyli qilib hammasini tushuntirib berishga oilani yaxshi tarafga yo'naltirishga harakat qilinadi, yarashtirib yuborish va hokazo shunga o'xshash yaxshi tomonlarga yo'naltiramiz. Yosh farzand tarbiyalayotganlarga esa biz shu o'zimizni uslublardan, ya'ni ular bilan birga endi ustozlik ham qilish kerak. Nafaqat oilada u ona beka bo'lib unga shirin taomlar pishirish yoki boshqa uy yumushlarini bajarish barchasini tugatgandan keyin ana endi o'tirib o'zimizni mana shu boya aytib o'tganingizdek dunyoviy bo'ladimi, diniy bo'ladimi o'zimizni o'zbek kitoblaridan birga o'qish yoki birga suhbatlashish, shularni tarixni o'rgatish, madaniyatimizni, urf-odatlarimizni ana endi sizga ko'proq mas'uliyat va ko'proq bilim kerak bo'ladi. Ya'niki nechisi shu narsaga e'tibor beriladi. Yana bir narsani aytib o'tmoqchi edim, juda ham og'riqli masalaga kelib to'xtaldik. Ajrim masalasi. Mana farzand tarbiyasini aytib o'tdim. Hozirgi kunda shu jamiyatimiz qo'ldan kelgancha barcha oilalarga yo'naltiramiz. Imkon darajasida ularga maslahat beramiz, yordam berishga harakat qilamiz. Va shu bilan birga ajrimlar ham bo'lib o'tmoqda. Ming afsuski, oilalar o'rtasida ajrimlar bo'lmoqda. Bilasizmi, shu o'rinda aytib o'tmoqchi edim. Hozirgi kunda nima uchun ajrimlar ko'payib ketyapti? Boya yuqorida ham aytib o'tildi. Masalan, baxtli bo'lish uchun juda ham chiroyli ta'rif etdilar. Mashina berganda Malibu bersa bo'lardi-ku deganda. Biz hozir moddiyatga birinchi urg'uni beryapmiz-da. Ana o'shaning uchun ham inson baxtli bo'lishi, oilalarini baxtli bo'lishi, ayolli yoki farzandlarini baxtli bo'lishi ikkinchi yoki nechinchi tur darajaga o'tib qolyapti. Ya'ni moddiyatga. Masalanki, mashina olib bersak, u baxtli bo'ladi. Yoki chiroyli uy qurib bersak, u yo'q. Bu narsa bu moddiyat, bu cheklangan. Shu narsaga ega bo'lib turib ham baxtli bo'lmagan qancha oilalarimiz va ayollarimiz bor. Ana endi hozirgi kunda mana shu Amerikaga ketish ishtiyoqida ba'zi bir o'zimizni o'zbek oilalariga sovchi bo'lib, shu o'rinda aytib o'tmoqchi edim, sovchi bo'lib qizlariga uylanib, Amerikaga borib olgandan keyin esa ajrashib ketish hujjatlariga o'sha joyda yashash va ishlash huquqiga ega bo'lgan hujjatlarga ega bo'lgandan keyin o'zimizni guldek boya aytib o'tganingizdek, bir nechta tillarni bilishadi. U shifokorlikka o'qigan yoki bo'lmasa boshqa soha mutaxassisi har tomonlama tarbiyali yaxshi qizlarimiz ham aynan mana shunaqa moddiyatni qurboni bo'lib qolmoqdilar. Ming afsuski. Ko'ryapsizmi? Bu borada borib hujjatlarga ega bo'lgunga qadar bu oilalar bitta yoki ikkita farzand ko'rib ulgurishyapti. Ana endi qarangki,
bizni okean ortida bo'lsa ham, ming afsuski o'zbeklarimiz safiga oilalar ajrimi qo'shilmoqda, yetimlar soni ortib bormoqda. Boya sanab o'tganimizdek, baxtli ayollar emas, zulm ko'rgan ayollar soniga kirib qolayotgan holatlarimiz ham bor. Qayerda bo'lmaylik, mukarramqa, qaysi mamlakatda, qaysi dunyoning u burchagida bo'lsak-da, baribir o'zbek oilalari, o'zbek ayollari baxtli bo'lishini xohlaymiz va buning uchun mukarramqa xulosa sifatida qisqa lo'nda nima qilishimiz lozim? Marhamat. Chunki vaqtimiz tugab boryapti. 2 daqiqa vaqtimiz qoldi. Marhamat. Men hozir juda ko'p narsalarni gapirmoqchi edim de. Nima deding? Mana pensiyaga chiqqanimga 20 yildan oshdi. Agar men hozir men deganimda men qatori, men bilan birga mana shu jamoat ishlarida qatnashayotgan barcha ayollarni aytayapman. Shular uyiga kirib, men vaqtida ishlab qo'ydim. Endi uyda o'tirishim mumkin deb o'tirishim mumkin edi. Lekin mana shu jamiyatdagi og'riq nuqtalar borki, uni kimdir gapirishi kerak. Kimdir shunga yo'l yo'riq ko'rsatishi kerak. Men hozir o'zimni yoshimdan turib aytmoqchiman-da. Bo'pti-ki, qachon televideniyada bo'ladimi bu suhbat, mahallalarda bo'ladimi? Juda ko'plab suhbatlar o'tkazamiz. Juda ko'plab tadbirlarda qatnashamiz. Har doim men aytamanki, baraka topkurlar, qo'lingizga kitob olinglar. Oldinlari ham shuni aytsam, o'qimagandi, yo'q, nimaga o'qimagan? O'zimizda oldin 10 yillik majburiy edi. Undan keyin 8 yillik majburiy o'qish bo'ldi. Hech bo'lmasa o'rta ma'lumotni olgan, kitob o'qishni bilishadi. Nimaga kitobdan hech kim foydalanmaydi? Bir vaqtlar xuddi bir modaga kirganday bo'ldi, to'yda kitob taqdim qilish, boshqa uni ham moddiylikka o'tkazib yuborishdi. Qancha chiroyli bo'lsa shuncha. Men shu yoshim nuqtai nazardan aytmoqchimanki, baxt bu haligi aytganimdek har bir pog'onada o'zgarib turadi. Agar men hozir oilam tinch bo'lmaganda nima desam, mayli xotin borib keling, men bolaga qarab turaman yoki mayli xotin tong otar lektsiyalarga tayyorlanardim. Siz tayyorlaning, men bolaga qarab turaman deydigan bosh egam bo'lmaganda men hech qachon shu narsalarga erishgan bo'lmas edim. Demak, oila baxtli bo'lsa, aytmoqchisiz, ayol baxtli, oila tinch bo'lsa, ayol ham bemalol ishlaydi, jamiyatda o'z o'rnini topadi demoqchisiz. Har bitta mutaxassisimizdan bajonidil xulosa o'rnida fikr so'ragan bo'lardik, Mukarrampajon. Hali sizni fikrlaringizni, o'g'it misol so'zlaringizni kelgusi ko'rsatuvlarimizda albatta eshitamiz. Bu jonli efir Sahobiddinaka qisqa lo'nda ko'rsatuvga xulosa. Ayol baxtli bo'lish uchun avvalo Alloh bergan hayot dunyodagi ne'matlarga rozi bo'lish hissi bo'lish kerak. Inson xilqati shunaqaki, rozi bo'lmasa uni to'ydirib bo'lmaydi. To'g'ri. Ikkinchi masala bag'ri keng bo'lish kerak. Bag'ri keng bo'lmagan inson hayotida yolg'iz qoladi. Umrini oxirgi fursatida shunaqa qaynilarni ko'rdik, yolg'iz qoladi. Uchinchi masala Abdulla Qodiriyni o'tgan kunlarini eslang. O'sha kumushni otasi tutqinlikda, eri haligi holatda bo'lganda, xonni saroyiga kirib borib, dalilni ko'rsatdi otani va erini ozod qildi, o'limdan olib qoldi. Mana shu jasoratni erkagi yo'qligidan o'rtaga chiqib qildi. Lekin bugun biz baxtli ayol deyapmiz, ammo jamiyatimizda ayollarni to'liqonli yukni bo'yniga zimmasiga yuklab, jamiyatni o'rtasiga olib chiqib qo'ymasligimiz kerak. Shu jihatga ham e'tibor berishimiz kerak. Rahmat. Bildirilgan fikrlar, mulohazalar, ishtirok, taklif va tavsiya uchun rahmat aytamiz. Yangilanayotgan yangilangan O'zbekistonimizda barcha ayol baxtli bo'lishga haqli, barcha ayollarga to'la to'kis baxtni tilagan holatda kelgusi ko'rsatuvlarimizga qadar xayrlashamiz. Salomat bo'ling.